Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz foydalanuvchilari, hurmatli o'quvchilar. Bugungi darsimizga xush kelibsizlar. Bugun o'rganadigan mavzuyimiz ikkinchi va undan yuqori darajali tenglamalar sistemasi mavzusi bo'ladi. Ya'ni tenglama sistemasi mavzusini men tushuntirishim bo'yicha 3-chi qismi hisoblanadi. Ana endi yana bitta tenglama sistemasi mavzusi qoladi. U bo'lsa parametrli tenglama sistemasi mavzusi bo'ladi. Uni o'sha parametrli parametr mavzularini o'tkunimcha uni tushuntirib o'tketaman. Ya'ni men tushuntirayotganimda tenglama sistemasi 3 qismga bo'linadi deb tushuntirgan edim. Demak, shu tenglama sistemasini 3-chi qismi bugun 2-chi va undan yuqori darajali tenglama sistemasi mavzusini o'rganamiz. Xo'p, bu mavzuda bilishimiz kerak bo'lgan asosiy tushuncha bugungi mavzuda ikkinchi va undan yuqori darajali tenglama sistemasi bo'lganligi uchun mavzu bu sistemani yechimlari ikkita bo'ladi yoki ikkitadan ortiq bo'ladi. Yani bu degani x-larimiz masalan 3 ta, y-larimiz ham 3 ta yoki x-larimiz masalan 5 ta, y-larimiz ham 5 ta bo'lishi mumkin. Ya'ni ikkinchi va undan yuqori darajali tenglama sistemasi degani shu. Tenglama sistemasini kamida 2 ta yechimi yoki undan ortiq yechimga ega bo'lishi mumkin degani. Demak, shu qolgan tushunchalarni o'sha to'plam kitobidagi misollarni tushuntirish davomida berib o'tib ketaman. Demak, misollarni ko'rishni boshlaymiz. Birinchi misol 98 2 16. M kvadrat minus mn teng 48. N kvadrat minus mn barobar 52 bo'lsa, m minus n nechaga teng deb so'ralgan ekan. Endi bu mavzuda umumiy bir qoida yo'q. Ya'ni chiziqli tenglama sistemasiga o'xshab, umumiy bitta qoida yo'q. Ya'ni chiziqli tenglama sistemasida aytdik, yo o'rniga qo'yish usulidan yoki qo'shish yoki ayirish usulidan foydalanamiz degan edik. Bunda endi umumiy qoida yo'q. Misolni o'zidan kelib chiqib, biz misollarni yechib ketaveramiz. Ya'ni bu misollarni hozir iloji boricha ko'proq misol tushuntirishga harakat qilaman. Yaxshilab tushunib, tahlil qilib olganingizdan keyin o'zingizlar qaytadan ishlab chiqib, tajribalarni oshirib olasizlar misol ishlash bo'yicha. Ana undan keyin o'sha Usmonov kitobidan ham misol tashlayman, ularni ham o'zingizlar ishlab qo'yasizlar. Demak, bunda endi m-n so'ralgan ekan, men shu ifodadan m-nni hosil qilishim kerak. Nima qilsam m-n hosil bo'ladi? Qaranglar. Bunda shuna qo'shib yuborsam shuna ifodani qo'shib yuborsam m kvadrat minus mn minus mn. Nima bo'ladi bu? Minus 2mn plus n kvadrat hosil bo'ladi. Barobar 48 qo'shilgan 52 100 bo'ladi. Tushunarlimi o'rganganmi? Qo'shib yubordim. M kvadrat minus mn minus mn qo'shilsa minus 2mn plus n kvadrat bo'lib ketdi. Buni o'zi m minus n kvadrati barobar 100 ga teng. M minus n o'zi nimaga teng? M minus n o'zi yo 10 ga teng yoki minus 10 ga teng. Ya'ni m minus n plus minus 10 bo'lar ekan javobi. Ya'ni birinchi misolimizdan javob plus minus 10. Ya'ni C javob. Keyingi misol. Uchinchi misolimizda 98 6 2. X y teng 6, y z teng 2 va x z teng 3 bo'lsa, ya'ni x 0 dan katta, x y z ning qiymatini toping. Ya'ni x ko'paytirib y ko'paytirib z ning qiymatini toping. Endi bu sistemamizda x ko'paytirib y ko'paygan z ning qiymatini topib olishimiz uchun bu sistemalarni faqat o'zi nafaqat qo'shib yoki o'rniga qo'yib, balki sistemalarni ko'paytirib yoki bo'lib yuborsak ham bo'ladi. Misolda shartidan kelib chiqib, faqat ko'paytirganimizda mana chap taraf chap tarafga, o'ng taraf o'ng tarafga ko'paytiriladi. Ya'ni x y ko'paygan y z ko'paygan x z ko'paytirib olsak mana ko'paygan x z teng 6 ko'paytirib 2 ko'paytirib 3. Qo'shganda ham xuddi shunaqa qo'shardik-ku, ya'ni chap taraflar alohida, o'ng taraflar o'zi alohida qo'shib oladik-ku, xuddi shunaqa bu ham. Bo'layotganda ham shunaqa, chap taraflar o'zi chap taraf chap tarafga, o'ng taraf o'ng tarafga bo'lib olinadi. Endi bunda hozir ko'paytirib olsak, bu endi o'sha 7 sinf mavzusi bor. Bilamiz, bir xatlarni ko'paytirish, ha? Ikkalasi bir xat, bir xat, bir xatni bir xatni ko'paytirish. Endi 3 ta bo'lganligi uchun, demak bu hozir ko'p xat. X larni alohida ko'paytirib olamiz. Shunda x kvadrat bo'ladi. X kvadrat y ko'paygan y kvadrat, z ko'paygan z z kvadrat barobar 6 ko'paygan 2 ko'paygan 3. Bularni ko'paytirib olsak 36 bo'ladi. X ko'paygan y ko'paygan z ning o'zini topish uchun mana hamni o'zini hozir bitta kvadrat yozib tursak bo'ladi. Demak 36 ga teng, x y z ning o'zi 6 ga teng yoki x y z ning o'zi minus 6 ga teng bo'ladi. Xo'p, bizdan endi x ko'paygan y ko'paygan z ning qiymati so'ralgan edi. Demak, x y z ning qiymati kelib chiqdi 6 va minus 6. Biz endi javoblarni bu plusligini olamiz.
Sababi minus 6 olmasa kim sababi bizden ne deyilgen? X 0'dan katta bo'lsin deyilgen. Hop x 0'dan katta bo'lganda, demek y 0'dan katta bo'ladi. Hop y 0'dan katta bo'lsa, mana bu yerda 2 chiqish uchun z ham 0'dan katta bo'ladi. Demek bundan kelib chiqadi x ham y ham z ham 0'dan katta qiymatlarini biz olishimiz kerak. 0 uchalasi ham 0'dan katta bo'ldi degani plus 6 bo'ladi degani. Ya'ni minus 6 bo'lmaydi degani. Tushuntira oldimmi nima uchun plus 6 ni olganimizni? Mana bu yerdagi x 0dan katta bo'lsa y ham 0dan katta bo'lishi kerak, y 0dan katta bo'lsa z ham 0dan katta bo'lishi kerak. Uchalasi ham 0dan katta bo'lgandan keyin javob plus 6 degan bo'lib qoladi. Shunda 3-chi misol bilan javobi B javob bo'lar ekan. Keyingi misol 6-chi misolda, ya'ni 98 10 17 teynama sistemasi hech kim deyilgan. Bu sistemada qarasak, mana tepadagi fotodan x o'zini topib olsak bo'ladi. Ya'ni x kvadrat minus 1 teng 0 bo'lsa x kvadratning o'zi 1 ga teng bo'ladi. Ya'ni mana minus 1 tarafga o'tib ketdi, plus 1. Shunda ikkita qiymat chiqadi x ni. Demak, bittasi, ya'ni x 1 teng 1, x 2 teng minus 1. Mana x ning qiymati ikkita kelib chiqdi. Xo'p, ana endi har bittasini olib kelib, mana bu yerga qo'yib, y'larni topib olamiz. Ya'ni x 1 ni olib kelib qo'ysak, mana bu yerda nima bo'ladi? Y kvadrat, ya'ni 1 ko'paytirib y kvadrat teng minus 4. Bundan y kvadrat kelib chiqadi mana minus 4. Hop y kvadrat minus 4 ga teng bo'lsa, bu o'rinlimi? Yo'q, bu o'rinlimas. Chunki birorta ham sonni kvadrati manfiy son bo'la olmaydi. Demak, 1 qo'yganimizda bo'lmadi. Demak, minus 1 olib kelamiz endi. Minus 1 ko'paytirib y kvadrat teng minus 4. Bundan y kvadrat teng minus 1 u tarafga bo'lib ketsa plus 4. Bundan kelib chiqadi y. Ya'ni y 1 teng 2. Y 2 teng minus 2 kelib chiqadi. E'tiborli bo'lasizlar, x1 ya'ni 1 bo'lganda y'larimiz yechimga ega emas chiqdi. Demak, x1 ni shtrich tashlab yuboramiz. Bo'ldi. Tashlab yubordik mana. Ana endi x2 ni olib qo'yganimizda, minus 1 olib qo'yganimizda 2 ham chiqargan, minus 2 ham chiqargan. Endi buni javobi qanaqa yoziladi? Buni javobi mana. Minus 1 olib qo'yganimizda y'imiz 2 ham chiqargan va minus 1 olib qo'yganimizda javobi minus 2 ham chiqar ekan. Ya'ni x'imiz ikkalasi ham bir xil, faqat y'larimiz o'zgarar ekan. Bunda teynama sistemasi nechta yechimga ega bo'ladi desa, ikkita yechimga ega bo'ladi. Mana x'imiz ikkala tarafda ham bir xil, y'larimiz faqat farq qilib qolar ekan. Demak, teynama sistemasi javoblari, ya'ni yechimlari shular ekan. Ya'ni mana D javob. Ya'ni minus 1 2, minus 1 minus 2 bo'lar ekan D javob. Keyingi misol 7-chi misolimizda 98 10 65 sistema berilgan va x plus y ning kvadratini qiymatini toping deyilgan. Xo'p, bundan mana pastdagi tenglamani 2 ga ko'paytirib yuborsak, tepasidagini o'zini yozib turamiz. X kvadrat plus y kvadrat barobar 10. Pastda esa 2xy barobar 6. Nima uchun buni qoldim? Chunki mana shuni qo'shib yuborsam hozir sistemani. X kvadrat plus 2xy plus y kvadrat barobar 10 qo'shilgan 6 hosil bo'ladi. E'tibor berdinglarmi? Mana bu x plus y ni kvadratiga teng. Barobar 10 ga 6 ni qo'ysa 16. X plus y ni kvadrati 16 ekan. Bo'ldi. X plus y kvadratini biz topdik. 16 degan javob kelib chiqadi ekan. Ya'ni C javob. Keyingi misol 14-chi misol 01111. Sistema berilgan. Shu sistemadan foydalanib biz hozir modulda x plus y plus modulda x minus y ni yig'insini topishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, bu misolda yechimizda x ko'paytirib y to'g'riga mana yuqoridagi tenglamaga 21 ni olib qo'yamiz. Shunda x kvadrat minus 5 ko'paygan 21 plus y kvadrat barobar minus 47. Bundan x kvadrat plus y kvadratni topsak, minus 5 kare 21 minus 105. Minus 105 u tomonga plus bo'lib ketsa, ya'ni 105 minus 47 bo'lib qoladi. 105 dan 47 ni ayirsak, 58 ga teng bo'ladi. Hop, x plus x kvadrat plus y kvadrat biz topib oldik, 58 ga teng ekan. Endi biz shundan foydalanib, modulda x plus y va modulda x minus y topib olsak bo'ladi. Qanaqa qilib? Buni biz xususiy formulasimiz bilamiz. Ya'ni xususiy formulasi ikkita edi, ha? X plus y ni kvadrati minus 2xy teng mana 58 ga. Endi xuddi shu formulani ikkinchisiga biz mana bu yoq qavsda minusligi, bu yog'ini plusligiga qo'yib beramiz. Ya'ni x minus y
n kvadratı plus 2xy barobar 58 ile. İki xil ko'rinishdagi formulasini yozib oldik. Va ikkalasi ham 58 ning tengligini yozib qo'ydik. Ana endi bizda mana x ko'paygan y bor 21. İkkita tomonga ham shu 21 ni olib hisoblab qo'ysak bo'ldi. Ya'ni 21 ni qo'yamiz, bu tarafga ham 21 ni qo'yamiz. Shunda hisoblasak x plus y kvadratı barobar minus 2 kere 21 minus 42. Minus 42 bu tarafga plus bo'lib ketsa 100 ga teng bo'ladi. Pastdagidan esa x minus y ni kvadratı barobar 2 kere 21 42 ekan 42 u tarafga ayrilib ketsa 16 ga teng bo'lar ekan. Demak bundan x plus y ni biz topsak x plus y plus minus 10 bo'ladi. Pastdagidan esa x minus y topsak plus minus 4 bo'ladi. Ya'ni plus 4 ni ham minus 4 ni ham kvadratı 16. Tepadan plus 10 ni ham minus 10 ni ham kvadratı 100 bo'ldi. Ana endi biz mana tepaga olib qo'ysak, modulda x plus y deganmi? Demak, moduli plus 10 ni ham minus 10 ni ham moduli baribir 10 bo'lar ekan. Demak, bu 10 bo'lar ekan. Demak, 10 qo'shilgan modulda x minus y degani plus 4 ni ham minus 4 ni ham baribir moduli 4 bo'ladi. Demak, 10 ga 4 ni qo'shsa 14 degan javob chiqar ekan 14-misolimizga. Ya'ni D javob. Keyingi misol 16-misolimizda 97 8 11. Agar x minus 4 kvadratı plus x minus y kvadratini kvadratiga o'rga teng bo'lsa x plus 2 toping. Hop. Biz hozir bundan sistema tuzib olsak bo'ladi. Ya'ni qanaqa qilib? Juft daraja plus juft daraja teng 0 bo'lib tursa nima qilardik? O'sha juft darajali ifodaning o'zini biz 0 ga tenglashtirib olar edik. Buni oldingi darslarimizda aytib o'tganman. Demak x minus 4 ni o'zini ham 0 ga tenglashtiramiz. X minus y kvadratni ham 0 ga tenglashtiramiz. Nima uchun 0 ga? Chunki biz bilamiz, manfiy sonni ham, musbat sonni ham baribir, ya'ni 0 dan farqli son bo'lsa qanaqadir, juft darajasi baribir musbat son chiqadi-da, qo'shganimizda 0 bo'lmaydi. Qachon 0 chiqadi? 0 chiqish uchun faqat shu ifodani o'zi ham, bu ifodani o'zi ham 0 ga teng bo'lsagina 0 ning kvadrati plus 0 ning kvadrati faqat 0 ga teng bo'ladi. Shuning uchun biz 0 ga tenglashtirib oldik har bitta ifodani. Endi yuqoridan biz mana x ni o'zini topib olsak, ya'ni o'rniga qo'yish usulidan foydalanib yechmoqchiman sistemani. Demak, bundan x ni topib olsak, x teng 4 kelib chiqadi. Endi bu x ni o'rniga 4 ni olib kelib hisoblasak, 4 minus y kvadrat teng 0 bo'ladi. Bundan y kvadratni topsak, 4 ga teng bo'ladi. Y kvadrat 4 ga teng degani y birimiz 2 ga teng, y 2 imiz esa minus 2 ga teng bo'ladi. Shunda sistemamiz ikkita yechimdan iborat bo'lar ekan. Shunda yechimlari, demak, mana bu x imiz bitta chiqdi, lekin y imiz ikkita chiqyapti. Demak, buni javoblari 2 va yana shu x, ya'ni 2 bo'lar ekan. Chunki 4 bo'lganda 2 chiqyapti, yana shu 4 bo'lganda minus 2 chiqyapti. Shuning uchun yechim shunaqa bo'lar ekan. Lekin bizdan yechimlarni so'ramagan, bizdan x qo'shilgan 2 ning qiymatini so'ragan. Demak, bir marta 4 ni olib qo'yamiz va 2 ni olib qo'yamiz. Shuni 4 ni va 2 ni olib qo'yib hisoblaganimizda 4 qo'shilgan 2 ko'paytiruv 2 teng hisoblasak bu 8 chiqadi. Endi ikkinchi safar x o'rniga 4 ni qo'shilgan ko'paytirilgan 2 ko'paytirilgan, ya'ni minus 2. Buni hisoblab olsak, bu 0 chiqar ekan. Demak, javoblar x plus 2 ni qiymatlari 8 va 0 degan javob bo'lar ekan. 16-misolimizdan javobi 8 va 0. Ya'ni y javob. Keyingi misol 18-misolimizda 98 6 11. Mana tenglik berilgan, m bilan n natural son, n minus m ning qiymatini toping. Hop, qaranglar, bu misolni yechilishiga e'tibor beramiz hozir. Mana bu ildizostikki ko'payib turibdi. Demak, n bilan m n bilan m natural son bo'lsa, mana bu tomon m ning o'rniga hozir nima son qo'ysak ham, faqat 5 dan boshqa. Chunki 5 qo'ysak, mana 5 dan 5 darajada 0 bo'lib qoladi. Ya'ni 5 dan boshqa nima son qo'ysak ham, bu tomon irratsional son bo'lib qoladi. Sababi ildizostikki ko'payib turibdi. Qanaqa son qo'ysak ham, ya'ni n ning o'rniga 5 dan boshqa irratsional son bo'lib qoladi. Xo'p, va bu tomonga esa qanaqa son qo'ysak ham, chunki m bilan n natural son degan. Qanaqa son qo'ysak ham, bu yo aniq irratsional son bo'lmaydi. Har doim ratsional son bo'ladi bu. Endi qaranglar. Irratsional songa qo'shsak, ratsional sonni, ya'ni ratsional son degan bilamiz, butun son, natural son, xullas o'sha kasr ko'rinishi kela oladigan sonlar. Irratsional songa ratsional sonni qo'shsak, javob 0 chiqishi mumkinmi?
yoki qo'shsak yoki ayirsak farqi yo'q. Bu yerda nima chiqsin biz bilmaymiz hozir. Musbat son chiqadimi, manfiy son chiqadimi, ixtiyoriy son chiqishi mumkin. Ya'ni qo'shsak yoki ayirsak irratsional son plus yoki minus qanaqadir butun son. Yoki ratsional son deylik, 0 chiqishi mumkinmi? 0 chiqmaydi. Faqat bitta holatda 0 chiqishi mumkin. Qachon? Qachonki n minus 5 0 ga teng bo'lganda. Shunda n minus 5 0 ga teng bo'lsa, mana bu 0 ko'paygan iltizoslikka bo'ladi-da, mana bu irratsional son emas, bu qanaqa son bo'lib qoladi? Shunda ratsional son bo'lib qoladi. Endi biz n minus 5 0 ga teng desak, buni o'zi ham o'z-o'zidan nimaga teng bo'lib qoladi? 6m n plus 5m ni o'zi ham 0 ga teng bo'lib qoladi. Ya'ni har bitta ifodani o'zini 0 ga tenglashtira olamiz. Tushunarli? Bu sistema endi mana n minus 5 teng 0 n kvadrat minus 6m n plus 5m teng 0. Bu sistema tuzilib qoldi. N ni topib olamiz va n o'rniga olib kelib qo'y, m ni ham topib olamiz. N bilan m kelib chiqqandan keyin n minus m ni o'zini topib qo'yish muammo emas. Tushuntira oldimmi qanaqa ishgani? Buni oxirigacha yechatmayman bu misolda. Ya'ni yechilishi har bittasini 0 ga tenglashtirib olar ekanmiz 0 chiqishi uchun. Sabab mana bu yerda irratsional son turgani uchun. Bu yerdan har doim ratsional son chiqar ekan, bu yoqda har doim irratsional son chiqar ekan, faqat bitta holatdan tashqari. Ya'ni n minus 5 0 ga teng bo'lmasa bo'ldi. Irratsional son chiqib qolar ekan. N natural son bo'lganda. Shuning uchun har bittasini 0 ga tenglashtirdik, sistema hosil bo'lib qoldi. Sistemadan foydalanib n ni topamiz, n ni o'rniga olib kelib qo'yib m ni ham topamiz. N bilan m kelib chiqqandan keyin ayirib qo'ysak bo'ldi. Xo'p, keyingi misol. 20-chi misol 01718. Sistema berilgan, sistemadan foydalanib x plus y ning qiymatini topishimiz kerak ekan. Xo'p, bu sistemaning yechilishi qaraylik. Ko'rasizlar, x y aralashib ketgan, tepada ham, pastda ham x y aralashyapti. Bundan x ni alohida, y ni alohida topib olish hozir biz uchun ancha mushkul ish. Demak, buni topish uchun birdaniga x plus y ni topib olamiz. Ya'ni uni qanaqa topib olamiz? O'ylaymiz. Hozir bular shuna qo'shib yorsak-da, qo'shib yorsak. Qaranglar, x kub qo'shilgan 2x kvadrat y qo'shilgan x y kvadrat minus x minus y plus qo'shib olamizda y kub qo'shilgan 2x y kvadrat plus x kvadrat y x kvadrat y plus x plus y plus y barobar 2 ga 6 ni qo'ysa, demak 8 bo'lar ekan. Ko'rasizlar, bu mavzuda aniq bitta umumiy qoida yo'qda. Masalan, yuqori darajada tenglik sistemasi har doim qo'shish orqali yechiladi yoki har doim o'rniga qo'yish orqali yechiladi degan umumiy qoida yo'q. Shuning uchun men iloji boricha ko'proq misol tushuntira olmayman. Sizlar yechilishlarni o'rganib olinglar, qanaqa yechaman. Bu albatta misol yechaverish davomida bu shakllanadi. Ya'ni bilmaysizlar, sekin-sekin o'z bo'ladi shunaqa. Qancha ko'p misol yechsanglar, u misolga qarab turib o'zi bilib qolasizlar, ya'ni qo'shishim kerakmi yoki ayirishim kerakmi yoki o'rniga qo'yishimiz kerakmi? Albatta, misol yechaverish davomida shakllanadigan tajriba. Demak, bunda endi o'xshash xatlarni ixchamlab yuborsak, ya'ni mana x kvadrat y-li, ya'ni mana bu yerda ham bor, mana x kvadrat y. Ikkinchi o'xshash xati x y kvadrat. Mana bu yerda ham bor x y kvadrat. Bo'ldi, boshqa o'xshash xati yo'q-a? Ham bu yerda ham bor ekan, qaranglar, mana minus x bor. Minus x bilan mana bu yerdan keyin plus x ketadi. Bu yerda minus y bor. Minus y bilan bu yerdagi plus y ketdi ayrilib. Shunda x kub o'xshash xatlarni ixchamlasak 2x kvadrat y qo'shilgan x kvadrat y. Nima bo'ladi bu qo'shsa? Plus 3x kvadrat y. Plus xy kvadrat plus 2xy kvadrat. Bu ham 3xy kvadrat bo'ladi. Plus mana y kub. Y kub barobar 8. Qaranglar, mana bu x plus y ni kubiga teng barobar 8. X plus y ning kubi 8 bo'lsa, bizdan nima so'ragan? X plus y ning o'zini so'raganmidi? X plus y ning o'zini topib olsak, 2 bo'lar ekan. Demak, javob 2. Plus minus 2 bo'lmaydi, biz bilamiz-a. Juft daraja bo'lganda, masalan, x plus y ning 4-inchi darajasi barobar 16 bo'lganda, plus 2 minus 2 qilib olar edik. Lekin toq daraja bo'lganligi uchun plus minusligi bo'lmaydi, bitta qiymat chiqadi. Demak, 2. 25-chi misolimizda 0, 2, 9, 11. Y barobar 4 taqsim x.
y barobar minus x kvadrat plus 6x minus 5. Tenglamalar sistemasi nechta yechimga ega? Bu sistemada, bunga o'xshash sistemalarda hali o'tmagan mavzuyimiz, ya'ni grafik orqali topiladi. Ya'ni mana 4 taqsim x ni grafik chizib olinadi. Ikkinchi funksiyaning grafik chizib olinadi. Ya'ni minus x kvadrat plus 6x minus 5 ni ham grafik chizib olinadi. Nechta nuqtada kesishsa shu ikkita grafik, demak o'shancha yechimga ega bo'ladi. Buni hozircha ishlamay turamiz. Ya'ni yechlanish yo'lini masalaga hozir o'rgatib ketdim. Ya'ni buni hozir y o'rniga mana 4 taqsim x ni olib borib qo'yib topmoqchi bo'lsangiz, bu kubinch tenglam bo'lib ketadi. Kubinch tenglam bo'yicha ham yechimlari aniq sonlar chiqmaydi bu yerda, ya'ni soddalashmaydi. Kubinch tenglamani o'zi hozircha biz yechilishini ko'rmadik. Demak, o'sha yechilishini oson yo'li grafik orqali yechish. Lekin u usulda, ya'ni grafik va funksiyalar mavzusini biz hali o'tmadik hozircha. Bu misolni qoldirib tursangiz bo'ladi. Keyingi misol 31-misolimizda 03834 sistema berilgan, x ko'paygan y qiymati so'raladi bizdan. Qaraylar. Bunda mana x kvadrat plus y kvadrat o'zini xususiy formaga qo'yib yuboramiz. Xususiysini ham, ya'ni plus deyiga. Demak, x plus y ni kvadrati minus 2x y plus x y boradi o'zi barobar 133. Bundan endi mana o'xshash xatlarni ixchamlab yuborsak, nima bo'ladi? X plus y ni kvadrati minus x y barobar 133. Qaraylar, tepada x plus y minus ildizosida x y teng 7 deb berilgan edi. Biz buni endi mana buni x y ning o'zini ildizga olib, shuni kvadratga oshirib yuborsam, qisqa ko'paytirish formulasi kelib qoladi, ya'ni a kvadrat minus b kvadrat. Ana endi buni biz, demak x plus y minus ildizosida x y, xuddi shuni plus deydi, ya'ni x plus y plus ildizosida x y barobar 133. Bizda mana minusligi berilgan, demak nimaga teng edi shu? 7 ga teng edi. O'rniga 7 ni olib kelib qo'ysak, 7 ni olib kelib qo'ysak, kelib chiqadi x plus y plus ildizosida x y nimaga teng chiqadi? Mana bu 7 tarafga bo'lingan bo'lib o'tsa, 133 ni 7 ga bo'lib yuborsak, demak 19 bo'ladi. X plus y plus ildizosida x y 19 ga teng bo'lsa, mana tepadagi minusligini yana pastadan yozib olamiz. Minus ildizosida x y va sistemani hosil qilamiz. Ya'ni 7. Bizdan x ko'paygan y o'zi so'ralganmidi? Demak, ham x y ham shuni o'zini yo'qotib yuborsak bo'ladi, ya'ni ayirib. Ayirib yuborsak x lar ketadi, y lar ketadi. Mana bu plus, minus, minus. Mana bu ikkita minus bo'lib ketadi, plusdan bo'lib ketadi. Ya'ni 2 ildizostida x y barobar ayirib 19 dan 7 ni ayirsak, demak 12 ga teng. X y ning o'zi, ya'ni ildizosida x y ning o'zi 6 ga teng. Bundan x y ning o'zini topsak nima bo'ladi? Ikkita tomonini ham kvadratga oshirib yuboramiz. Kvadratga oshirsak, x ko'paygan y ning o'zi 36 ga teng bo'ladi. Ya'ni x y barobar 36 ga teng. Shunda javobimiz A javob bo'lar ekan. Tushunarlimi? Demak, 31-misolimizdan javobi A javob, ya'ni 36. Keyingi misol 32-misol 03840. Agar xy taqsim x plus y teng 10 taqsim 7, yz taqsim y plus z teng 40 taqsim 13, zx taqsim x plus z teng 5 taqsim 8 bo'lsa, tenglamalar sistemasidan x ning qiymatini toping deyildi. Xo'p, buni ya'ni yo'nalish berib yuboraman, ya'ni yechilish yo'lini u yog'ini o'zingizlar davom ettirib qo'yasizlar. Bu misolni yechilishi, qaranglar. Kasrni mana o'rnini shuni o'zgartirsak, surat mahrajini x plus y taqsim x y qo'ysak, unga teng bo'lib turgan kasrni ham surat mahrajini o'zgaradi teng bo'lishi uchun. Demak, x taqsim 10 qo'ysak bo'ladi. Tushunarlimi? Mana misol uchun qaranglar. 2 taqsim 5 o'zi mana 10 taqsim 25 ga teng. To'g'rimi? Mana bular shuni 5 ga qisqartirib yuborsak, baribir 2 taqsim 5 ga teng bo'lib qoladi. Biz endi buni 5 taqsim 2 qilsak, agar kasr teng bo'lib tengligicha qolishi uchun buni ham joyini o'zgartirishimiz kerak. 25 taqsim 10 qilishimiz kerak. Shunda kasr tengligicha qoladi. Ya'ni buni shunaqa qo'yamiz. Surat mahrajini shuna o'rnini o'zgartirdik. Teng bo'lishi uchun ikkinchi kasrni ham joyini almashtirib yubordik. Nima uchun unaqa qilganmi? Hozir misolni yechish davomida tushunib olasizlar. Buni ham shunaqa qo'yamiz. Y plus z taqsim yz teng 13 taqsim 40.
Oxirgisini ham shunaqa qolamiz, ya'ni x plus z taqsim zx barobar 8 taqsim 5. Ana endi bularni alohida bo'lib chiqamiz. Mana x taqsim xy plus y taqsim xy. Shunda alohida bo'lganimizdan x da qisqarib ketadi-da 1 taqsim y plus buni ham alohida bo'lsa y da qisqarib ketadi-da 1 taqsim x qoladi. Barobar 7 taqsim 10. Buni ham shunaqa qolamiz. Y taqsim yz plus z taqsim yz. Bad mahraj bir xil, ishtima o'zgarmayapti, faqat qisqartirib yuboramiz. Y larni qisqartirib yuborsak 1 taqsim z qo'shilgan 1 taqsim y. Teng 13 taqsim 40. Buni ham alohida bo'lib olsak, x taqsim zx, shunda x taqsim zx qilsa x lar qisqarib ketadi-da 1 taqsim z qo'shilgan z taqsim zx qilganimizda z lar qisqarib ketadi 1 taqsim x barobar 8 taqsim 5 qoladi. Buni xohlasanglar shu turcha ishlab qo'yinglar sistemani. Xohlasanglar mana 1 taqsim x ni o'zini a deb, 1 taqsim y ni o'zini b deb, 1 taqsim z ni o'zini c deb oddiy sistema qilib qo'yinglar. Shunda a qo'shuv b teng 7 taqsim 10, b qo'shuv c teng 13 taqsim 40, a qo'shuv c teng 8 taqsim 5 degan sistema bo'lib qoladi. Ana undan keyin a ni topganingizdan keyin biz nimani a deganmiz? 1 taqsim x ni a deganmiz. Shunda a kelib chiqadi qanaqadir son, 1 taqsim x teng o'sha son, x ni o'zini topib qo'ysangiz bo'ladi. Demak, sistemaning yechilishi shu, buni o'zingizlar davom ettirib qo'yasizlar. Keyingi misol. 37-misolda 03, 12, 18. X darajasida minus 4 qo'shilgan y darajasida minus 4 teng 162 va x darajasida minus 3 qo'shilgan y darajasida minus 3 teng 0. Shartlarni qanoatlantiradigan x, y nuqtalar orasidagi kesmaning uzunligini aniqlang. Xo'p, x va y orasidagi kesma uzunligini aniqlang desa, ya'ni biz hozir x bilan y ni topib olaylik, u yog'ini o'sha topganimizdan keyin tushuntiraman qanaqa qilinishini. Xo'p, buni qaranglar. X darajasida minus 4 degani o'zi biz bilamiz 1 taqsim x ni 4-chisi qo'shilgan y darajasida minus 4 esa 1 taqsim y ni 4-chisi. Shu teng 162 ga. Bu esa x darajasida minus 3 barobar minusdan y darajasida minus 3. Ya'ni mana bu plus y darajasida minus 3 u tarafga minus qilib o'tkazib yubordim va birdaniga darajani ta'sir qildirib yubordim. Ya'ni 1 taqsim x darajasida 3 barobar 1 taqsim y darajasida 3 bo'ldi. Hop, tepadagi tenglamaga demak umumiy mahraj berib yuborsak, buning uchun umumiy mahraj x ning 4-chisi va y ning 4-chisi bo'ladi. Buning uchun ham shu bunisiga y 4 tadan, bunisiga y 3 tadan, y 3 tadan, bunisiga x 3 tadan. Shunda x ning 4-chisi qo'shilgan y ning 4-chisi taqsim x ning 4-chisi y ning 4-chisi barobar 162 ga teng. Bundan kelib chiqadi qaranglar. X kub barobar y kub kelib chiqadi. Mahrajlarni tashlab yubordik. Ya'ni mahraj 0 ga teng emas deb tashlab yubordik. Yozib qo'yaylik-a. X teng emas 0, y teng emas 0. X bilan y bir-biriga teng ekan, faqat x va y 0 ga teng bo'lmasa bo'ldi ekan. Demak, x kub y kubga teng degani bundan kelib chiqadi. X ni o'zi ham y ga teng deganida, mana x y ga teng ekan. X y ga teng bo'lsa, bu tepadagi x larning o'rniga y larni olib qo'ysak, shunda y 4-chisi qo'shilgan y 4-chisi taqsim y 4-chisi ko'paygan y 4-chisi teng 162 ga. Bularni qo'shib olsak, 2y ning 4-chisi taqsim y ning 8-chisi barobar 162. Y 4-chisi bilan y 8-chisini qisqartirib yuborsak bo'ladi, chunki 0 ga teng emasligini biz bilib oldik, o'zing yozib qo'ydik 0 ga teng emas deb. Shunda nima qoladi? 2 taqsim y ning 4-chisi barobar 162. Mana y 4-chisini topsak, 2 taqsim 162 bundan y 4-chisi kelib chiqadi 1 taqsim 81. Y 4-chisi 1 taqsim 81 degani bundan y ning qiymati 2 ta kelib chiqadi. Ya'ni bittasi y 1 teng, ya'ni 1 taqsim 3, ikkinchisi esa minusdan 1 taqsim 3. Ya'ni plus 1 taqsim 3 ni ham,
Minus 1 taksim 3 ham 4-chisi baribir 1 taksim 81. Ya'ni juft daraja bo'lganda biz bilamiz, plus minusga tenglashtirilar edi. Demak, erkt qiymat 2 ta kelib chiqdi. Ana endi biz nima deganmiz boya? X y'ga teng deganmizmi? Demak, x ham xuddi shu qiymatda chiqar ekan. Ya'ni x 1imizni topsak, biz x 1 teng 1 taksim 3 dan olib qo'ysak, x 1 teng 1 taksim 3. X 2 teng minus 1 taksim 3 dan olib qo'ysak, minus 1 taksim 3 bo'lar ekan. Ana endi bizdan shartlarni qanoatlantiradigan x y nuqtalar orasidagi kesmani uzunligini toping degan. Xo'p. Qaraylik. Mana o'zi tenglamani yechimi nima bo'ldi? 1 taksim 3 bo'lganda 1 taksim 3 bo'ldi, ya'ni 1 taksim 3 u 1 taksim 3 va minus 1 taksim 3 u minus 1 taksim 3 bo'ldi. Bu degani mana x'imiz 1 taksim 3 bo'lganda 1 taksim 3 bo'lganda y'imiz ham 1 taksim 3 bo'ldi. Minus 1 taksim 3 bo'lganda y'imiz ham minus 1 taksim 3 bo'ldi degani. Mana buni topishimiz uchun endi biroz geometriya ham qatnashadi shu joyga. To'g'ri burchakli uchburchak mana. To'g'ri burchakli uchburchakda mana ikkitasi katet, bunisi esa gipotenuza. Pifagor teoremasidan, ya'ni shu sin o'zini biz topib olsak, ya'ni gipotenuzadan o'zini topib olsak, 1 taksim 3 ning kvadrati qo'shilgan 1 taksim 3 ning kvadrati teng s kvadrat. Bundan s kelib chiqadi. S kelib chiqadi. Ildiz ostida 2 taksim 3. Bunisidan ham minus 1 taksim 3 ning kvadrati qo'shilgan minus 1 taksim 3 ning kvadrati. Biz bilamiz, masofa manfiy bo'lmaganligi uchun bundan ham s kelib chiqadi. Ildiz ostida 2 taksim 3 kelib chiqadi. Ya'ni bizdan jami mana 2 ta masofa, bittasi ildizi 2 taksim 3, ikkinchisi ham ildizi 2 taksim 3. Demak, shu ikkalasini qo'shib yuborsak, mana bu 2 ta masofani qo'shib yuborsak, ildizi 2 taksim 3 ga ildizi 2 taksim 3 ni qo'shib yuborsak, demak, javob kelib chiqadi. Ya'ni masofa 2 ildizi ostida 2 taksim 3 bo'lar ekan. Qo'shib yuborganmiz, ildizi 2 ildizi 2 ga qo'shsa 2 ildizi 2, maxraj bir xil ikkalasi uchun 3 ga teng bo'lar ekan. Tushuntira oldimmi buni? Endi nima qilamiz? Men qaytarib o'taman buni yechilishini. X darajasida minus 4 qo'shilgan y darajasida minus 4 ni 1 taksim x darajasi 4 qo'shilgan 1 taksim y darajasi 4 qilib oldim. Va pastdagi tenglamadan ham xuddi shunaqa, ya'ni pastdagi tenglamadan kelib chiqdi o'zi x y'ga tengligi kelib chiqdi. Uni qanaqa keltirib chiqardik? Mana darajasini ta'sir qildirganmizda, ya'ni x darajasi minus 3 ni 1 taksim x kub barobar y darajasi minus 3 ni 1 taksim y kub qilib uning maxraj berganimizda ikki tomon ham x kub teng y kub bo'lib qolganda bundan x y'ga tengligi kelib chiqqan edi. Ya'ni tepadagi x to'g'riga y'ni olib qo'yib hisoblaganimizda y ning to'g'rinchisi qo'shilgan y to'g'rinchisi taqsim y ning to'g'rinchisi ko'paytirilgan y to'g'rinchisi hosil bo'lib qoldi mana o'rniga olib qo'yganimizda. Shundan y ni topganimizda biz 1 taksim 3 va minus 1 taksim 3 bo'ldi. Endi y 1 1 taksim 3 bo'lganda mana x y ga teng degan edik mana 1 taksim 3 ni olib qo'ydik x'imiz ham 1 taksim 3 kelib chiqdi. Minus 1 taksim 3 ni olib qo'yganimizda x'imiz ham x 2'miz ham minus 1 taksim 3 kelib chiqdi. Ya'ni tenglamaning yechimlari o'zi 1 taksim 3 bo'lganda 1 taksim 3, minus 1 taksim 3 bo'lganda minus 1 taksim 3 bo'ldi deb tenglama sistemasini yechib oldik. Yechganimizdan keyin bu yog'i endi biroz geometriya aralashib qoladi. Ya'ni 1 taksim 3 va 1 taksim 3 bo'lganda mana x va y qiymatlari masofa nuqtalar orasidagi masofani toping degan. Nuqtalar orasidagi masofa, ya'ni to'g'ri burchak uchburchakda bitta xossa bor edi. Ya'ni teng yonli to'g'ri burchakli uchburchakda a bo'lsa bu taraf ildiz osti 2a qilib, mana ildiz osti 2 taksim 3 qilib topsak ham bo'ladi. Agar u xossani bilmaganlar, mana Pifagor teoremasi bor. Ya'ni a kvadrat plus a kvadrat teng, ya'ni a kvadrat plus b kvadrat teng c kvadrat degan Pifagor teoremasi bor. Shundan foydalanib topsanglar ham baribir ildiz osti 2 taksim 3 kelib chiqadi seni qiymati. Hop, ikkinchisi ham xuddi shunaqa, ya'ni masofalari faqat minus 1 taksim 3, minus 1 taksim 3 nuqta. Masofa hech qachon manfiy bo'lmaganligi uchun, demak, biz buni ham plusdan keltirib chiqarib oldik masofani, ildizi 2 taksim 3 kelib chiqdi. Demak, jami masofalar qo'shganimiz ildizi 2 taksim 3 qo'shilgan ildizi 2 taksim 3 bu 2 ildizi 2 taksim 3 kelib chiqar ekan. Shunda orasidagi kesmani uzunligi 2 ildizi 2 taksim 3 bo'ldi. Demak, y javob. Qolgan misollar deyarli takrorlangan. Albatta, mana shunda bergan misollarni ham qaytadan ishlanglar. Ko'rasizlar, bu mavzuda bir umumiy qoida yo'q. Ya'ni umumiy qoida, men aytishim kerak bo'lgan qoidani boshda, mavzuni boshda aytib o'tib ketdim. Ya'ni ikkinchi va undan yuqori darajada tenglama sistemasida tenglama yechimlari 2 ta va undan ortiq chiqishi ham mumkin. Shu asosiy bilishimiz kerak bo'lgan qoida. Qolganlari misolni yechish davomida shakllanadigan
ilmlar hisoblanadi. Ya'ni misollarni qancha ko'p misol ishlasangiz, shuncha turli xil misollar ishlayversangiz, albatta shu misollarni o'zi ko'rganda qaysi usuldan foydalanish sekin-sekin oshib boraveradi, bilmaysizlar, xudo xolasa. Mavzuni tushuntira oldim deb o'ylayman. Iloji boricha bu mavzuda ko'proq misol tushuntirdim. Ya'ni umumiy asosiy qoidalar bo'lmaganligi uchun misollarni turli xil misollardan yechib tushunishga harakat qildim. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar.